Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Agar inson roza tutgan bo'lsa, lekin sog'liq yuzasidan dori ichish kerak bo'lsa, roza buziladimi? Aytaylik, bosh qattiq og'risa, og'riq qoldiruvchi iste'mol qilsa bo'ladimi? Roza tutgan bo'lsa, rozadan da kunduzida juda ham qattiq zarurat tufayli boshi og'ridi, boshqa bir a'zosida dori iste'mol qilish majburiylik darajasiga yetsa, iste'mol qilishi bilan, ya'ni tomog'idan dori ichkariga o'tishi bilan uning rozasi buziladi. Endi uni rozasi yo'q bo'lgandan keyin u qazosini tutib berish kerak bo'ladi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم